Abramovich Tuxelga og'ir shart qo'ydi. Chelsea rahbariyati yangi bosh murabbiy Thomas Tuxel uzoq muddatli yangi shartnomaga ega bo'lish uchun ayrim shartlarni bajarishiga to'g'ri kelishini ma'lum qildi. Ayni paytda germaniyalik mutaxassis klub bilan 18 oylik bitimga ega. Bu klub avvalgi murabbiylar bilan shartnomani muddatdan oldin bekor qilgani bois 110 million funtni kompensatsiyalarga sarf qilgani bilan bog'liq. Chelsea rahbariyati o'tgan xatolardan xulosa chiqargan holda Tuxel bilan qisqa muddatli shartnoma imzoladi. Bosh murabbiy lavozimida uzoq muddat qolishi uchun esa jamoa ketma-ket 2 marta Chempionlar Ligasining guruh bahslariga yo'llanma olishi kerak bo'ladi. Agar Chelsea joriy chempionat va keyingi mavsumda Angliya Premier Ligasida kuchli to'rtlikka kira olsa, Thomas Tuxelga yaxshilangan uzoq muddatli shartnoma taqdim qilinadi. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib borishlarni tavsiya qilaman. Agar siz Sofsavdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sofsavdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Qishki transfer oynasi g'oliblar va mag'lublar. Yanvar oyidagi transferlar oynasi xususida mulohaza yuritishni boshlar ekanmiz. Eng avvalo, oy davomida u qadar katta xaridlar amalga oshmagani va barcha tomonlar ehtiyotkor siyosat olib borganini ta'kidlab o'tishga majburmiz. Biz amalga oshgan transferlardan kelib chiqqan holda o'z fikrlarimiz bilan o'rtoqlashishni ma'qul topdik. Xo'sh, ushbu transferlar oynasida kim yutdi, kim yutqazdi? G'olib Arsenal. Kanonerlar tarkibda ulkan tozalashni amalga oshirdi. Zaxirada behuda o'tirganicha jamoada millionlarni undirib olayotgan bir qator futbolchilarga ruxsat berib yuborildi. Maitland Niles va Joe Willock singari umidli yoshlar kuchsizroq klublarga tajriba orttirish uchun ijaraga berildi. Juda katta maosh oluvchi Mesut O'zilning jamoani tark etishi esa Kronki boshliq jamoa rahbarlarini rosa xursand qilgan bo'lsa, ajab emas. Transferlarga ko'p pul sarflashni rejalashtirmagan Arsenalning vaqtiga Real Edegerni ijaraga berishga qaror qildi. Ispaniyadan futbolchilarni ijaraga olishni xush ko'radigan to'pchilar Norvegiyalik yarim himoyachini juda kerakli pallada qo'lga kiritdi. Shuningdek, Brighton darvozaboni Matthew Ryan Lenoga o'rinbosar sifatida jamoaga olib kelindi. Mavsum avvalida Emiliano Martinez Aston Villaga qo'yib yuborilgandan xabardorsiz. So'nggi turda qizil kartochka olib, diskvalifikatsiyaga uchragan nemis posboni o'rnini mana endi avstraliyalik hamkasbi to'ldirib turadi. Mag'lub Dele Alli. Londondan uzoqlashmaymiz. Ushbu shaharning boshqa tarafida mutlaqo baxtsiz bir futbolchi bor. O'zining bezori xarakteri bilan Jose Mourinho'ning didiga xush kelmagan ingliz yarim himoyachisi joriy mavsumni avvalgisidan ham yomon boshladi. Hozirgi kungacha u barcha musobaqalarda 6 ta o'yinligini asosiy tarkibda boshladi. Transfer oynasi ochilishi arafasidayoq Yevropa nashrlari uning PSG'ga transferini taxmin qila boshladi. Mauricio Pochettino klub bosh murabbiy etib tayinlangach, Alina Park de Prince bilan bog'lovchilar soni yanada oshib ketdi, ammo yakunda barchasi o'z o'rnida qoldi. Paris klubi mavsumning ikkinchi yarmini deyarli hech qanday transferlarsiz boshladi. G'olib Luka Yovich. Ispaniya poytaxtini tark etgan faqat Martin Edegar emas. 70 million evaziga qirollik klubiga tashrif buyurgan orzumand Luka Yovich quruq qo'l bilan Frankfurtga qaytdi. Real tarkibiga qo'shilgandan buyon Serbiya terma jamoasi a'zosi 32 ta uchrashuvda maydonga tushib, 2 tagina gol urishga erishgan xolos. U xafa bo'lmasa bo'laveradi. Karim Benzema blankisida shunday katta o'rin tutadiki, undan ham iqtidorli strikerlar fransuzdan asosiy tarkibni tortib ola bilmagan. Lyonda Madrid tomon yo'l olganda uning o'zi ham bunday omadli faoliyatni kutmagan bo'lsa kerak. Eintrachtdagi so'nggi mavsumda oltin butsa uchun kurash olib borgan Yovich Germaniya Bundesligasida yana o'zini topib olishi hech gap emas. Mag'lub Barcelona. Kataloniyaliklar qishki transferlar oynasini besamar yakunladi. Har qanday rakursdan qarasangiz ham vaziyat shunday ko'rinish olgan. Blagranas Messining ketishiga jiddiyroq tayyorgarlik ko'rmayapti.
Leosiz kichik jamoalarni muammosiz taslim etishi mumkin bo'lgan Barselona grantlarga qarshi bellashuvlarda hech narsa qila olmay qolishi mumkin. To'g'ri, Ansu Fati kelajagi ancha porloq futbolchiligi aytilmoqda, balki rostdan ham shundaydir. Ammo u jarohatdan qay holatda qaytib kelishi noma'lum. Bir marotaba Lazaretda bo'lgan futbolchilarda ushbu dargohni tez-tez yo'qlab turish odati paydo bo'ladi. Juventus super transferga tayyorgarlik ko'rmoqda. Jahon chempioni Sami Xedirani Gertaga qo'yib yuborgan Juventus uning o'rniga yozda yangi futbolchi oladi. Andrea Pirlo jamoa yarim himoyasida Manchester United yulduzi Paul Pogbani ko'rmoqchi. Fransiyalik futbolchining manchesterliklar bilan shartnomasi 2022-yilning yozigacha davom etadi. Biroq klub rahbariyati yozda Pogbani sotib yuborishga qaror qilgan. Agar Juventus Paul Pogbani ortga qaytara olmasa, zaxira varianti ham tayyorlab qo'yilgan. Real Ronaldoni nega tabrikladi? Italiya Kubogi yarim finalning birinchi uchrashuvida Inter darvozasini 2 marotaba ishg'ol qilgan Cristiano Ronaldo rasmiy uchrashuvlardagi gollari sonini 763 taga yetkazib oldi. Ispaniyaning Marca nashri Cristiano professional futbolchi sifatida 762 tadan gol urgan Pele va Yosif Bitsandan o'zib ketganini e'tirof etdi. Portugaliyalik hujumchi faoliyat davomida Realda 451 bitta, Manchester Unitedda 118 ta, Juventusda 87 ta, Sportingda 5 ta va Portugaliya terma jamoasida 102 marta raqiblar darvozasini ishg'ol qilgan. Real Ronaldoning tarixiy natija qayd etganini tan olib, uni tabrikladi. Klubimiz uchun eng ko'p gol urgan hujumchi jahon futbolida ham eng zo'r to'purar bo'ldi. Tabriklaymiz, deyiladi Real bayonotida. Diego Forlan: hech bir o'yinchi klubda muhim emas, hatto futbolchilarga bunday huquqni berish. Atletico va Uruguay terma jamoasi sobiq hujumchisi Diego Forlan futbolchilar klubda muhim bo'la olmaydi deb hisoblaydi. Hech bir o'yinchi klubda muhim emas, futbolchiga bunday huquqni berish bu xato. Sergio Ramos, Cristiano Ronaldo, Lionel Messidek kuchli o'yinchilar jamoada bo'lishi muhim, ammo ularni nazorat qilish va ularga cheklovlar qilish oson ish emas. Ular ramkadan chiqsa, cheklovlar qo'yish uchun klubda kimdir bo'lishi kerak. Bunday odamlar bor yoki yo'q, buni bilmayman. Bunday darajadagi futbolchilar muhim, ammo qaror qabul qilish kerak. Shunday o'yinchilar borki, ular boshqalardan bir pog'ona yuqorida bo'lishadi. Bunday bo'lishi mantiqan to'g'ri, ammo ramkadan chiqib ketmaslik kerak, deydi Forlan. Luis Suarez: Kuman qo'ng'iroq qilib, rejasidan o'rin olmaganligimni aytgandi. Barsani tark etish men uchun juda qiyin bo'lgan. Kuman qo'ng'iroq qilib, rejasidan o'rin olmaganimni aytgan. Murabbiyning bu qarorni qabul qilib, hali amaldagi shartnomam yakuniga yetmagani bu masalada bir to'xtamga kelish lozimligini tushuntirgandim. Ko'p o'tmay klub rahbariyatidan jamoaning mavsum oldi mashg'ulotlarga kelmasligimni aytishdi. Men esa shartnomam hali tugamaganligi uchun jamoa yig'inda ishtirok etishimni bildirdim. O'shanda hech kim menga hech narsani tushuntirmagan. Bartomeu bilan uchrasha olmagandim. Oxir-oqibat advokatim u bilan gaplashgan. Barselonadagi vaziyat qanday ekanligidan xabarim bor. Klubning ishlari tobora yaxshilanayotgani meni xotirjam qiladi. Jamoadan ketishimdan oldin hali shartnomam bor. Men shu yerda qolaman deyishga haqli edim. Ammo klubda qolsam menga nisbatan munosabat yanada yomonlashuvini bilardim. G'ururim uchun ham boshqa klubga o'tishni istagandim, degan Suarez. Chelsea Azarni Realdan qaytarish uchun 50 million yevro sarflashga tayyor. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Eden Hazard Chelsea'ga qaytishi mumkin. Manbaning yozishicha, aristokratlar rahbariyati va bosh murabbiy Thomas Tuchel belgiyalik futbolchini Angliyaga qaytarishni istamoqda. Londonliklar Hazard Chelsea'da yana o'z o'yinini topib, keyingi mavsum jamoani chempionlikka yetaklay olishiga ishonishmoqda. Qayd etilishicha, Roman Abramovich Madridda jarohatlardan bosh chiqmayotgan Hazardning transferi uchun 40-50 million yevro sarflashga tayyor. Gennaro Pristiri: Ballardini hujumchilarni yaxshi o'ynatish usullarini biladi. Edinson Cavani va Kshishto Piontek aydan uning qo'l ostida ochilgan. Mana endi Destro ham yuqori darajaga chiqdi. Bu yoqiga Eldor Shomurodov va Jalukas Kamakkidan ham shunday o'sish kutamiz. Giovanni Valerio: Menimcha Destro yutuqlarni hujumdagi sherigi Shomurodov bilan baham ko'rishi kerak. O'zbek hujumchisi ko'p gol urmayotgan bo'lsa-da, Destroga katta yordam beryapti. U ajoyib o'yinchi. Eldor Destroning 9 ta goldan 4 tasida bevosita ishtirok etdi. Pasquale Cardoni: Giovanni Valerio fikriga javoban: Bizda o'zbek futbolchisini maqtaydigan fanatlar ko'payib ketdi. Ular Eldorning o'yinidan hayratga tushayotgan emish. Aldo D'Amelio: Pasquale Cardoniga javoban:
Nima, Ballardini ham Eldor Shomurodovni o'zbeklar iltimos qilgan uchun asosiy tarkibga qo'yyaptimi? Siz Eldor jamoaga keltirayotgan aniq va katta foydani ko'ra olmayapsiz xolos. Antonio Meli, agar Shomurodov Rossiyadagi gollarni bizning jamoada ham ursa, Genoa hujumi sezilarli darajada kuchayadi. Ayni paytda Genoa futbolchilari A seriyaning 21-chi tur uchrashuviga tayyorgarlik ko'rmoqda. 6 fevralga belgilangan bahsda Eldor Shomurodov jamoasi Genoa shahrida yuqori o'rinlar uchun kurashayotgan Napoli vakillarini qabul qiladi.